bismillahi rohmani rohiym assalomu alaykum hurmatli ko'rarmanlar haftalik muhim xabarlar programmamizni ko'rishinn qarshi lamiz man abdulloh lu qadrli ko'rirmanlarimiz bugun 2023 ming 12 noyabr yakshanba har yakshanba kuni adeganda bir hafta jarayonida bo'lib o'tgan ma'lumotimiz sharq turkistonga aloqadar yoki dunyo kun tartibidagi eng muhim xabarlarni qisqa analizqan shaklda huzurikelyoimi lekin bugun shunday bir ұлық ұйғыр қалқы үшін, біздер үшін ұнтылғысыз бір күн. Чүнке 1933-ні бә 1944-ні елі 11-ні айның 13-ні күні мұны мүші күнді ұлық әждатларымыз біздің әні үші біз нөәтті біз үшінгі қытымның қаны мәңгілік құрыш ниет құватқан әші тұпырақларымызда вәтінімізді үшкі қытым бұ Шарқы Түркістан bayrağını. Bu güzel bayrağımıznı vatanımızğa tikligan cumhuriyet qurğan qutluq bir gün. Əlbəttə, bondaq bir gündə hər qandaq bir uyğur vətənnü süydığan, xalqını süydığan hər qandaq bir uyğur çoxumki özüninki əşu əcdadlara bu vətənnə Şərq Türqustan Cumhuriyyətini quruş ishholiyatchi tajovuzchilarga qarshi ya'ni hech bir zamon bu ruhdin qilchilik tavranmasdan qonchilg'an qaytib nurg'un qurbonliqlarni basimi yana shu ishholiyatdan qutulib zulmdan qutulib shu xalqimizni ozodlikqa erishtirish uchun qanchamong'an san sanoqsiz shehidlarni berib yani shu sunmos ruhga ega ajdodlarimizningki ruhig'a duo qilmasdan ulanın ruhiga aperin okumasın ıı, öten meydan her bir uyğur. Şimdi onun için biz ıı, bugün madem işin dakber bu mübarek günde ıı, aldı bilen istiklal ailesi bu lütfümüz bilen bütün dünyadaki aziz halkımızdan cumhuriyet günün tebriklerimiz. Şundakla bu güzel bayrakımız Şarkı Türkistan'dan her taraflarda de. muşundak ders, urup, ıı, her yerde lepeldeydi kaldık işlerimiz ve bu cumhuriyet ne? Bu devletimizin kayıt edin, mengülük, kuruş yolu da bütün küçümüz bilen hareket kıldık Allah'ımızda hem bildirimiz, kadirlik e, körülmelerimiz. Allah'ın bu mübarek küllerini e, etti, en tiz pürsetli bizlere ata kılışın dileğimiz. E, bu haftadaki en muşim haberlerimizden mavzuları gözü yürütüp öteyle alıyorlar. mashuiy bilan arkin tuniyas yana bir turkum atalmish diniy zatlar bilan ko'rishdi bermano shimolidagi tih xitoy chegarasi g'ayamridi amerikada uyg'urlar haqidagi hujjati filmni quyilish murosimi o'tkazildi xitoy qoramiq yetmaganlarni qog'dash bahonasida xitoylashtirish harakatini kang tashvi qilmoqda xitoyni eksporti 17 yetti oydan buyonqi eng to'van nuqtaga tushdi xitoy o'tossyda zo'r ko'lamlik saxti tashviqot faoliyatini boshladi amerika kengash palatasida xitoyga qarshi qonun loyihasi o'tira qo'yildi tayvanda xitoy bchi kemasidiki 13 үч tutqon tutqun qildi shunda xitoy elchixonasi angliya bilan yaponiyaga norozilik bildirdi demak bu haftadagi xabarlarimiz bulardan iborat undoqda ko'rib o'taylik mashriy bilan erkin tuniyas yana bir turkum atalmish diniy zotlar bilan ko'rishdi qadrli ko'rimalarimiz har er haftadagidek bunnga o'xshaydigan xitoyning o'z jinoyatini yushirish uchun tipirlai xitoy mayli vatanimiz sharq turkiston ichida bo'lsin voyoki chetalda dunyoning har qaysi joylarida bu bo'layotgan xitoya bo'layotgan besim

aytardıq növlətirulğan. Qərb Assiya və Şimali Afrika dövlətlərinin dəniz sahəsidəki, e, dəniz sahəsidəkilər və Taratqo vəkillərindən ibarət bu öməkvidan görüşkən. E, Xitay təşviqat orqanı e, nəhayət ki, geniş dairədə bunu təşviq qıldı. Əlbəttə hər daim qədək məşhur bir idiqan sözdə millətlər məsələsini toğri hal qılıb milletlerin iştibaklıkını zor güç bilen ilgili sürdük. Dini sosyalizm, dinli sosyalizm cemiyetine uygunlaştırıcı yedeklep kişilik hukukunu kapalı de bildirdi. Öyle bakaydı. Ya, yani dinli sosyalizm cemiyeti birleştirici ki bunun gücü yok Ma aldı da oltağın sen kimsen yani bu dinli sen sosyalizmga, yeni, yeni bir sınıf kop, e, yeni bir sınıf kop bir nesige, maslaştırıp şununla bu din siznikimi dadangning dinimi budaydian bir insonning aqli kamaimaotaan maxluqlarniki o'ylab baqaylar bu din ollohning dini deb musulmon vakili və bo'lib kelgan va toratqu vakili bo'lib kelgan bu maxluqlar ma numussizniki gapiga iki' javob qilishga yarimidi va unin qilgan gaplari bu safsatini setib ya'ni millat din kishilikva deydiki ma shonadigan maxluq bizm shundaq go'zal siyosatni yurgizyapmiz ammo amriiki qatorli g'arb davlatlari va ularni axborot vositalari nimsh bizni, bizni ko'rolmay ya'ni bizning taraqqiyotimizni ko'rolmay bizni bundaq boyoshatligimizni ko'rolmay eishib ketib bularnii nimdeydi millat din kishilik uquq qatorli masalardan foydalanib xitoyning taraqqiyotini to'sishga urin deb maxluqlarava bularning aqlini Az ziyaret edən bu məxluqlar Əlcəriya dini islah müəssisələri ilə qeyri-mükəmməllik təşkil münasibətlər məsuliyyət sayib Kuveyt ötrüyü IDC inkişaf mərkəzinin müdiri Abdullah Qətərlilər bu məxluqlarınki yalan təşviqatı qayımqan haldatda nəmədəydü deyəndə zor-aqəllik terrorizm millət və dinlə münasibətsiz o hər qəis dövlətlərinin ortaq düşməni deyib bildirilmiş vədi. bu shunday echinishliq masallar bu omakka kiribdi qatnashibdiana xitoy tarafda har doimgi xitoyniki suani bo'lib kelayotgan mazkur suriya iordaniya arab birlashma xalifaligi bahreyn aljeriya saudiya arabiston iroq oman palastin qatar kuveyt livan misr marakash qatorlik davlatlarnin vakillaridan tashkilatingan bo'lib va bu erkin arkintunyadan boshqa yana qatnashgan xitoy tarafidan qatnashganlarni ichida ilzod ahmad qo'rchoq amaldorlari abduraqob temur niyoz xitoy tashqi ishlar ministrlig aloqador maxluqlar hammasi qatnashib bu yerda ta'tir tashviqot qildi ham va hammamizga ma'lum bo'lgandak qadrli ko'rinmadirmiz xitoy bir tarafdan bu shaklda davlatnin vatanimizning ichida bundaq qaymuqtirish ziyoratlarni oachatalda yana o'zini jinoyatuchun turli xilma xil hiligarlikni to'xtamay qildi I, besin bo'l'anli uchun ammo lekin shundaq qilish jarayonida vatanimizdagi to'xtovsiz yurgiziyotgan bo siyositni qirg'inchilik siyositni hech qachon to'xtatgani yo'q va o'xshash shaklda hatto teximi kuchaygan shaklda davom qilyotidi jinoyatlar xitoyniki xo'sh yendi bir xabarimizga kelsak bermano shimolidikih xitoy chegarasiga chegarasia bermadiki masillau buyadiki uh, nurg'un arakan masllar bo'lsin bu davlatlarda bo'layotgan musulmonlara bo'lyotgan bostirish uh, nurg'un qirg'inchiliklar yuz berdi yillardan buyon mushu jinoyatlarni kedi xiyni nurg'unligan nur'unqai isbotlangan masla xitoyning buni oqisda ekanligi endi bu bu hamda to'qunishlar xitoyning chegarasia yamirganig haqidagi bir xabar Ee, o'rini kim ko'lgan ki bo'lsa o'tni kim yoqqan bo'lsa shu tushidi shu kuydi degandek xitoyningki chegarasiga yomirgan bir xabar bu haftada haqtada qitim berildi bu xabar e, to'xtaldik biz kundalik xabarimizda tayvan radiosi buaq xabarda bermani harbiy hukumat kuchlari bilan qo'zg'olonchilar qo'zg'ulonchilar o kun siri kaskberma bilan xitoydi c xitoy amaldalari bo'lsa bu xitoy tashqi ishlar ministerligidan buningga bu ikki tarafniki to'qonishi payish kerak urush to'xtatish kerak bu deb bayonot e'lon qildi 9-noyabrdagi xabarimiz bo'lsa fransiya radiosi bergan xabar bu bermani shimoldagi texnik kuchayib ketganligini aytdi-ki, shad berma raisi munme to'qqizinchi noyabr ogohlantirib agar hukumat armiyasi xitoy bilan bo'lgan chegarani shimoldiki milliy qoralliq gruppalarniki urushini to'xtatlmay qolsa beiturmasa bermida bo'linish xavfi bor degan nima e'lon qildi xitoy tashqi ishlar ministrligining bayonotchisi vani sayshanba kuni xitoyni bermidiki qoraliq to'qinishini kuchayishi va xitoy hattoki shu bir nimalar

gelini e, boğuşini boğuşunu ümit kılmız elbette. Hoş. Amerika'da Uygurlar Hakkı'daki hüccet filminin kuyuluş mürasimi ötküzüldü. Elbette bu mu? <gülüyor> cina... cina <gülüyor> <keçir ona. gülüyor> yani cina, cinayetlerini tanıştırgan yıllardan bu e, her kaysi məlumat verib, qovalıq verib, e, nurğun nöpuzluq çıkan şu şəxslərimiz, Meyli İlham Toxtunun kızı e, Cevher İlham Bosunu veya ki başka bu filmle işinli şeriyanı şu anda. Naiti, inşallah bunun kimi davayımız üçün Xitaynan cinayetlerini naiti canlı bir şekilde, hücətik film şekilde oturu bir e, bu naiti mühim bir kadem. E, bu hücretli film Şavuk'un süren namlı xüjetli filmden kuyuluş mürasimi 5. Noyabr Washington'da ıı, ötküzüldü. Tüncü qıtımlı kuyuluş mürasimi bu. E, Mezgur xüjetli filmden işleşki 5 yıl vaxt ıı, ketken bununla. 7 devletki sürat, 7 devletki de sürat gelin. E, bu xüjetli filmde baş personaj ıı, İlham Doğda Efendimiz'in kızı Cevher İlham. Bu yada ıı, Muşu Dadısı İlham Doğdu'nu xitoy turmushini qutuldirish uchun qilgan barlik harakatlari shunday bir, bir nechta uyg'urniki bu harakatlarni butunlay so'zlab berdid beigi kelgan xitoy tomonidan bo'lsin oilasi kelgan ishlar bo'lsin bu filmda shu bushuea va undan keyin mshu chet elga qochib chiqqan buningdan boshqa o'n nacha kishiniki guvoliq berishai lagerdan qochib chiqqanlar bo'lsin qochib chiqqan jariyani Lagırdov Fikurgan Beşikəgəgəllər və ailə əzolarının Beşikəgəgəllər bu filmdəki başqa Cəvher İlhamdan başqa da belə qovlaq qadamdı. Bu şəkildə bütün cəryan təminətirilən filmdə 2014-cü ildən tədisi İlham Toxtunun Cəvher İlhamniki nimsidəm. 2014-cü il atılmış bölgünçi deyilən bahanı ilə Xitay rejimi tərəfindən tutqun qılınıb müddətsiz qalmaq cəhdəsi hüküm kılınış yani bunlar tanıştırılan bu filmde. Onun ee, için Uyghur bir abay diginimde. ailesi kegen, paci ala, hemmesi tefsili tanıştırılan ki bu filmde. Ee, Şavkun Süren namı olsa, yine bu Şavkun Süren'de isim kuyulgan diginde. E, o bir hıhtay emel darim. Şu vatanımızda şu kalan sözde, Şincan'daki barlık Şavkun Süren'i yoktuş gerek diginde sözden ilham Ağa'nın asasında bunu yok tutamaysa diyen de kalıp del aşırı sözünü eşit tutturup şavkun süren koyan bu filmin ismi neydi? Ee, bu e, Uygur Katarlık Türkiye milletleri gibi olan üç mellikin hem bir taraftan hıhtayının sözü, ağa sözü ve onların karışlık sadasını yoktuş, rezil meksedini içip taşlaş meksed kılınan için bu şekilde isim bildirilgen. Ee, filmin rejissörü olsa David Novak, Amerikalı Yahudi bulup, onun ailesi işkin dünya uğraşı mezgilde. məşəvərətə yevropa dəki çonqırğıncılıqdan başdan keçirilən cəza və məcburi amgə səbəblik ailə azadlarının 20-dən çoxu ilə başqa ailə azadları ilə münasibəti üzülüb qalan bir şəxs kəndəmdə. Demək, ə, rejissor bugünkü gündəlik uyğuların ahvalının eyni vaxtdakı yevdilərin ahvalına oxşayıdığına inandığı bu başqa bu filmdə şunda uzun illər sərf edib 7 dövlətdə nə təfsili halalda sürətə gəldiyi bu cho'qim mshu e, film orqaliq o'z vaqtida shu e, xalqaro jamiyatda masalan to'linib hozirgicha shu yahudiy qirg'inchiligi dunyoda ikkinchi jiqatim takrorlanmasligi kerak degan bu narsanikibugan sharq turkiston davom qilyotganli bu film orqali buni kun tartibga ke, keltirish uchun askartish e, uchun insonlarga buni bildirish uchun bu film e, ishlanganligini e, bildirgan Hoş, yani bir haberimiz gelsek. Xtay Kur'an'ı gıyet migellerini kogdaş bahanesinde Xtaylaştırış hareketini kent teşvik kılmakta. Kadirli görmelerimiz, elbette bilmeydi kalırımız bulmamız gerek. Şu narsiydi ballarımız. San sanaksız narsiydi ballarımızın ki ata adı mikri, aile mikri. Bunun adını ayrılıp Xtay'ın ki e, atılmış e, ballar Hatta numussuzlaca uydegandek har <laughs> xil ismlarni qo'yib u yerda butun milliy urf odati diniy aqidasi butun har <laughs> jihatdan assimilyatsiya qilib xitoylashtirish uchun o'shundaq sotilgan nini echinishliq ko'rinishlarga shohid bo'ldik yillardan buyon bu jinoyatlar hali ham davom qilyotdim <laughs> va bunisizla yana bu qirg'inchilikni teami kuchaytirish uchun atalmish qur'amia yetmaganlarni qug'dash nizomini chiqarib bunia qilib yillar oldin buyan qilgan jinoyatlar yetmay n buni yana o'so'ab chiqib qilg'anliq haqidagi bir xabar edi toi berilgan bir xabar bu mazkur nizam 2022 ming 5. ichkinchi 27. yigirma At almış Uyghur atalmish uyg'ur o'i atli hali qurultayda 33 uchinchi yi'inda o'zgartib maqullanan ekanda shu quramia yetmaganlarni qogdash qonun e, degan bu nizo buni so'rab chiqib buni ku ijro qilishimiz e, kerak deb hozir qaysi uyg'urninki balisini arkin quyib qo'ydingki san qaysini qilinmay qoldinki bugun buna etiyoi qara aqayi dəxmək asabiləşkən halatda qılıb atdığı cinayətlərini. Məzkur nizamnı ə məşə nüzamdan ni? e, məsəl 4-cü başınca 38-ci maddələri qara bəxsə 4-cü maddədə məsəl hökumət, cəmiyyət, məktəb və ailə ailə quramıq yetməyənlərə gəy etiqad idiya, axlaq, elm, pan, mədəniyyət, qanunçuluk, dövlət, xavfsızlıq, militaristpoqluq, vətənnəsuy, xalqınsuy, sosializm, ümumi axlaqni itildirib, bunları vətənnin birlik, millətə aidpoqluq möynə səfsetə var. Bunu Yani abiz aqlimizni bilsakbo bu narsa yani. bu yangi bir narsa emas ish holiyatdan burun buni har xil shaklda davom qilyaptidi bula bu, bu davom qilyotgan bir masla ya'ni oxirida juhan millati o'rtoq gavdis mustahkam turg'izishga yetaklashi kerak hammasi birlashgan asosda hukumat jamiyat maktab va oila bularni shunday yetishtirishimiz kerak deyiadi ah nia dedi har qandaq tashkilot yoki shaxsni quramigi yetmaganlarni dini faoliyatga qatnashishga ozdirishga majburlashiga yo'l qo'yilmaydi dindan foydalanib majburiy marifga to'sqinlik qilgan harakatlarni qilishga yo'l qo'yilmaydi qara oqaylar san yilladinyam shu bo'libmi lager siyosati boshlangandan buyon bundoq bir so'zni ya'ni sharq turkistonda biro uyg'urni y og'izdan chiqirishi mumkinmi pisirlab bo'lsi og'izdan chiqarolishi mumkinmi har bir uyg'urni uyiga icdirinni tiqib oldin xitoylarni kelib majburiy urug' tuqqan ubu deb ya bu darajada numussizlik qilib turib yana xuddi ishlar sharq turkistonda har kin hamma odam o'zi bilgancha bollarni bir biraaydianda yani. ya, bu qandoq numussizli oo'ttiz sakkizinchi moddada kitob gazeta jurnal kino televiziya ogram elektronli nashr boshu hammasida asabiylik bo'lgunchada qator targ'ib qilingan mazmunlar bo'lmasligi kerak qachon bo'lib boqqan qachon bo'ib boqqan san bularning hammasini

bu narsani bollarimizni shundoq qilimiz dei ammo shunig ishiinglarki mu shundoq qilamiz degan farzandlarimizning ichidan sanoqsiz parzandlarimiz xitoydin dal ashaddiy dushmani bo'lib chiqdi. xitoy so'qqan bu chotni xato so'qqan bo'lib chiqdi qarab turilar undoq qozon'i mundoq humisdab bu tajovuzchilarning bir hisobi bo'lsa allohnin bir hisobi bor xo'sh xitoyning eksporti 17 oydan buyonqa eng to'van nuqtaga tushdi inshoalloh teinbak tushib yer bilan yaksan bo'lib ketsin oktabr oyida ehtiyojining Xitoy o'zicha. Xitoyning eksporti mo'lhardaidan ko'p tuvanlab ketgan bo'lib importning o'ylan yerdan eshib ketishi Xitoyning savdo aktiv balansining 17 oydan buyonqa eng nachar saviyaga tushib kelishini keltirib chiqargan mablag' slash to'g'ridan bugungi mablag' silash to'g'rini xabarda bildirilishicha xitoy tamojnya bosh idorasi e'lon qilgan soliq ma'lumotga asoslanganda xitoyning sovdi qoldii xitoy mo'lcharlgandan kopa kutilgan sakson bir milliard to'qqiz yuz ellik million dollar mo'lcharga yetolmasdan na tusdi ellik olti milliard 580 yuz sakson million dollar tushib qolgan sakson 82 mlar sakson ikki milliardga yaqin mo'lcharni qilibdekanda lekin 56 olti milliard besh millionga tushib qolgan ya'ni xitoyniki hozir masalan biz noyabr oyida oyiday o'ktyabr oldingi oyda o'ktabr oyida 77 yetti milliard yetti million dollarlik savidinna bir aqlam ellik olti milliard dollarga tushib qolgan edi nimadii sovd balans ayni vaqtda xitoyda iqtisodiy politi xitoy virus sababli to'xtab qolish darajasi kelgan 2022 ming yigirma May adından yani, Xitay virusu məzgəldəki aşı aydım bu yancı ən nəcar halat deyə bildirilən bu halat. Oktyabrda Xitayın ixracatı illik hesabda 6.4% əş tövəlləb 5.4% lik tövəlləşmə ölçərindən eşib getgan olub. Aldan qaydiki 6.2% lik tövəlləşdən tizləşgan. Bu tövəlləş Xitayın ən çox sorudunu hiss bolgan Avropa və Amerikandankı iqtisodiy sharoitni nacharlashidan bo'lgan deb xitoy buni br xitoynin soliq ma'lumotlarida bude chunki amerikada va yevropada biznig belimizni ol iqtisodiy kriis bo'uchun xalqiga oni bildirdimo munda jazokanalizchilar yani bunday dediki san bunday degan bilan unda ish yo'q u yai butun sabab u emas chunki xitoyga xitoynin minglagan shirkatlarga jazo berildi nurg'u tutib qilindi xitoyni nomussizligidan chatal shirkatlarni har xil monopollik olman degan sababdi nurg'un chatal shirkatlar xitoydan chekinib chiqyotadi degande xilma xil sabablar bor buniki degan shaklda analizchilar bu shaklda ya'ni bu hargi birlam masala hammasi xitoynii iqtisoddin chekinishi degan shaklda fikr analiz yurgizmoqda xo'sh Xitay Otrasiyada zo'r kölemlik saxta teşvikat faoliyatini boshladi. Qarapa qayli. <laughs> abay, haberimizden beshida şey vatanimizda safsat sotgan tim. emdazır. hozir o'zimizning qirindoshlari bo'lgan bu davlatlarda bu yerda ya'ni kölemlik atılmış, e, atalmış Şincan yaxşı cahay namı da e, pahaliyet başlayıp. bu yerdeki halkının mınısını yiyiş Vetendeki bütün butun dunyoda axborot telilinayotgan anaqa suratni hammasini bularniki bu davlatlarniki kishilarni zihnidan xalqni ziknidan butunlay supurib tashlash yuvib tashlash uchun bu xalqmishunda sakrab xo'shal xorom yuryotdida yani xitoy yana bu numussizlikni boshladi va kang ko'lamda bu tungi qadamda saxtas Nereden başladım? Kazıkistan, Özbekistan'da nakşi usul, şiir, suret şeklindeki çoğun tüpteki tiyatr şeklinde kalıp, şinjan yakışıca anlamlı edebiyat-senayet keçiliki ötküzüşüne başladık bu diyarlarda, bu devletlerde. Ee, bu faaliyet yani bu çoğun tüpteki teşvikat, teatür teşvikat faaliyeti, Hatay'dan atılmış Uygur Abdülmürayelik Medeniyet ve Sayahat Nazareti, qozog'iston o'zbekistonda o'n birinchi beshinchi kundan o'n beshinchi kunigacha yil ham davom qilyapti hozirgacha davomlashadigan naqsul sher surat kechilii hshinjong yaxshi chay nomliq faoliyat davom qilyapti hozir bu davlatlarda bildirilishicha e xitoy rejimi bu ko'zbo'yanchilik harakatiga yuzga yaqin artistni otlandirgan atalmish shinn nomli adibiy san'atkechiliki tyan shandiki larzon usul yangi ipak yo'lniki na niki muhabbat simfoniyasi degandek uch bo'lakka bo'lingan shaklda har ikki davlatda qonhig'on qatim quyilgan va quyilyapti ham bu yerda hatto oshu davlatlarni qorapoali xitoyni ai buni qilib bo'lganda keyin yana bu buyerda mong'ullarning qahramonlik eposi jomg'ir qirg'izlarnin qahramonlik eposi manas qozoq millatidin qari jo'rg'u kirgizip müşahede. Muşu milletler muşuna rahat yaşağı demek geldi. Hıhtay <laughs> <laughs> bu kıtımkı yalgan teşvikatı da Türkistan'ın hakiki vaziyeti gibi tutuluyor. Zit halette foto sürat görgezmesi mi ayırım içip bir yani. yerde. Şunu da çıraylık, vatimizden her güzel yerlerini çıkıp kara bakalım. Yani insan yani köse aşağı çöküm bağız kıldığı şekilde vatimizden güzellikini bilimiz kalmadı. va xalqni mana shun yasab turib chiroyli q rasmi tartib man shundoq rohat yashakan katgan rohat parog'at ichi degan shaklda butunlay qozog'iston o'zbekistonda xalqni ko'zini bo'yash uchun shunday harakatlarni qilyottidi qadrli ko'rinmalarimiz ammo bu shuninqa ishinimizki qancha tei buninga o'xshash bu millionlab pul saraf qilib o'zini oqlash uchun nimani qi qulsin xitoy bunidekin jinoyatini ha aqlab bulamaydi va dunyoga yani aqli biroz gajgisiga o'tib qolmagan insonlar bo'lsa xitoy bu tashviqotlar bilan ishondirlmaydi chunki xitoy buni o'nni qilsa buni uni jinoyatini hozirgi mavjud vaziyatniki yuzlagan badbashir qiliqlar oshkorlanib turayotgan bir vaziyatda

ərəb digədək çıxıb duruyordu. Belkinə anladık. Bu mu? 8-ci Noyabr tarixli xəbər Amerika vəsendəki, Amerikan əşbələtası Azadır İqtidar. Amerika hökuməti İran qaradığın cəzadan qəçiyə qarşı qarış duruş qanun lahisini ottru qoyğan. Bu yerdə Cümhuriyyət Partisası, Amerika Cümhuriyyət Partisasıdır. Partisadan ali əməldar, cəmrəc və Cümhuriyyət Partisası kanlı əşbələtası Marco Rubio ikisi e, baş bulup otur koygan İran'dan terörlü hareketini ahırlaştırış e, İsim bu boğan bozu Ama bir yerde İran'a verilgen nurgun ceza var mesela. Kanunla ise karşı stratejiye tüzüp mü Amerika hükümeti İran'a yürgüzgen cezaların özünü kaçırışını tuzuşka e, kapaletli kılıç talep bu kanunla ismini. Çünkü Hıhtay'nın kandak ki. bir shaklda jazolirdi har xil shaklda qichib yuchuqdan foydalanib o'zinin ishini davomlashtirishiga yo'l qo'ymaslik kerakligi haqida bir qonunlaisi bu qonun laisi prezidenti amerikani iron qo'ygan neft mahsulotlarni setishni cheklash jazosiga xiloflik qilgan o''rilarga jazo yurgizishni qaror qilishini xitoynin irandan neft mahsulotlarini atkaz qilishdagi bevosita yoki vasitlik rolini

ndii xitoynikishu biliqchilik kemisi nomida albatta bu beliqchilik beliqchilar qiyofiga kirib olgan xitoyniki puxrochi kiyingan askarlar bo'lish ehtimoli chong deb nur'un analizlarn biz isimdi o'nh i oldini suhbat qilganmaaa ya'ni xitoynin jeni qamroq xitoylarniki bundaq jenni olqina eb qo'yib turib buyeda puroq xitayniki bo'lishi mumkinda oson bo'lishi mumkin ya yani bunda butunlay atrofdagi barlik mayli bu davlatda de bo'lsin boshqalara bo'lsin beliqchiliq nomida har xil shu tajovuz qilib kirish bo'lsin bu masalani davomlashtiryotganli iniq bir mas bu yerda tayvan yorda filippinda o'tganda soqilib ketgan masla maavomi bu atrofdagi davlatlarda chatoq chiqirib turadi xitoy bu, bu tayvan

xitoy hians angliya bilan yaponiyaga norozilik bildirdi qadrli har qatim, ya'ni bizning so'zimiz bira davlatdan bir bu gitmi bira davlatnin og'zidan chiqib ketib qolsa shar turkiston masalasi uyg'urlarni masalasi xitoy ya tashqi ishlar ministerligi ministrligi shugurab chiqi yo bo'lmasa shu davlat diki bosh elchisini chiqarib chiqirib Shuning jumlasidan bir xabar xitoyni angliya turishliq bosh alchixoisi angliya bilan yaponiyaniki sharq turkiston maslisi haqidagi bayonotiga norozilik bildirib bayonot e'lon qilgan sedniy kundilik xabarda berildi bu xabar angliya bilan yaponiyanigki tashqi ishlar vazirliri va davlat mudofaa vazirliri biz kunlik xabrbu ko'rishib budii o'rtoq bayonot e'lon qilish yig'inida tilg''an nuqta shu nimaday deganda de, tayvan sharq turkiston Tibet, Hong kong Janubi e, Hong Kong, Janubi dengizdagi aloqador masalalarga ko'ngil bildirganligini bildirishgan bo'lardi buni bildirishgan ekan ham bayonot yana xitoyni xitoyga chaqiriq qilib bu rossiyani ukrainaga tajovuz qilishini to'xtatishga xitoy chaqiriq qilsin deb e, bu davlatning mas'ullari b degande ekan xitoy yugurib chiqib e, xitoy xalq to'rii to'qqizinchi noyabrda xabarda Angliyatır şu başa alçıhanızı bunu ona razıq bildirip deydu ki Tayvan, Şinjan, Şizan, Hong Kong'dan işleri bütünlüğü ıhtayla içki işi, her daim kısa bir satısı yani içki eşi Angliya, Yapunya'nın öz içi alıqan her kandak çat el devletlerinden kalay mıqan gəpkıl salaydı yok deydu ma bayan atıda yani yoğun gəpkıl dedi mi demişindak de bunu bilgirleydu andayken bayan etkeni ıhtayla şarkı deyiniz, Cenubi deyinizde münazir tələb qınmaydıqan İgilik hukuki ve deniz okyan hukuk menpeyeti ilgili iyi ve bunu kat iyi kurdaydı Ukrayna meselesi de Kıtay'ın başından ahir tiniş ıhtıraptı turuvatımız biz. E, yarışış, sökbetliş ki pahalı davet kılıp kilovatımız. Digen şekilde yani şu, hiligerlikini kıldı. E, Milleti dünya bilmem de yani. Rusya'nın kendi Ukrayna'ya tecavüzçülüğü de biz kançılık hakikaten bu ikramda sunduk silahı. xitoyningki nurg'un harbiy asli shu kichik tufiki qurollar bilan bo'lsin xitoyninki shu rossiyani kayi har tarafdan yordam berayotganligini xuddi dunyo bilmaydigandek yana bu o'xshash saf satisini xo'sh qadrli ko'rarmanlarimiz bu haftalik xabarlarimiz bulardan iborat albatta yana boshida deganimizdek bugun shundoq o'n ikkinchi noyabr kuni turibdi albatta bugun kashda istanbulni kam ko'lamlik bir faoliyatimiz bo'ldi xalqaro sharq turkiston tashkilotlar birlikida o'rlash turgan usmonli to'y salonida albatta e, uninki u har qaysi guruplarda ollandi istanbuldagi bash hammasiniki chong e, kichik gap bo'lishini umid qilamiz dunyoning har qaysi joylarida bugun xalqimiz har xil faoliyatlarni o'tkazyotidi albatta rabbimdin bu jumhuriyatimizni qutlaydigan kunni vatanimizda bayroqlarimiz lapildegan har yerda javlon qilgan ana bir go'zal sharoitlarda quttuqlashga qutlashga nasib qilishini umid qilish bilan alloh umr <laughs> basi ki kundalik habrimizda hafta oxirida haftalik xabrimizda ko'rishguncha <laughs> omon bo'lg'aysizlar assalomu alaykum va rahmatullohi tala va barakatuh